Mana janjallar ham o'tiradi. Qo'yga bor, Ashraf, qo'yga. Ha, jonim sog' bo'linglar. Bozor bozordan kuzatman. Ket moli xursand şey. Satazor rasulda yo'l kirib yuribdi. Bor baraka. Ye. Ket moli. Moli tiyda. Aku inson qara mana bugun narxida mana qo'shqada. Manda ne Savdosi qancha bo'lyapti? 27. 27 million savdosi bo'lyapti jonivorimiz. Satador bo'lishi dodo ham bu. Ha, ham o'g'longa bachcha dehqon. Hozir paytda mana shu molimiz savdosi bo'lyapti. 20 million 200 mingmi? 20 million 200 ming. Bo'ybasizlari 1.15 plyuslaridan chiqadi. Dog'da ham qo'llarimizdan taksi berib olgan. Akalar, originaldan chiqdi. Puli qancha buni? Ha. 22 million kam bor. Savdosi qancha? Toza shiver. Qancha savdosi bo'lyapti? 20 million qilishdi. 20 million, 22 million kam bor ekan. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Bizni muntazam kuzatib turgan aka-uka, do'sti birodarlar va Asmulis akkauntining ashaddiy obunachilari. Akalar, xudo xolasa bugungi bozorlarimizni obzorlarni qilib berishni boshladik. Videolarimizni oxirigacha kuzatib turasizlar, likedan bosib, obuna tugmachalarini bosib turish esdan chiqmasin. Qo'ldan kelgancha obzorlarni qilib, to'liq ma'lumotlarni berib o'tamiz akalar. Manzillarimiz Namangan viloyati Chust tumani, Chust mol bozoridamiz akalar. Bugun obzorimizning 5-iyul haftaning bozor kuni akalar. Yosh buqalar, yirik buqalarni, yosh muloqatchilarni obzorlarni qilamiz akalar. Videolarimizni oxirigacha kuzatib, bittadan like deb bosib turish esdan chiqmasin akalar. Qo'ldan kelgancha obzorlarni qilib, to'liq ma'lumotlarni berib o'tamiz. Videoni cho'zib o'tirmasdan videomizni boshladik akalar. Xolasa videolarimizni boshladik akalar. Pullari qanchadan ekan aka bularni? 13ga 13,5 kam bor ekan akalar. Liboslari 85 plyuslardan chiqadi. 85 plyuslardan chiqib qoladi liboslari. 90 plyus chiqadimi? 90 plyus deyishyapti akalar. Savdosi qanchadan bo'ldi? Savdosi 24 bo'ldi. 24 million 200 ming savdosi bo'lyapti hozir paytda. Ikkalasi qanchaga berasiz oxiri? Ikkalasini 12,5dan bo'lsa 25 ga beradi. 12,5dan 25 ga ketaveradi xudo. Dastur xizmatlarimiz qayergacha? Vodiy bo'ylab. Vodiy bo'ylab dastur xizmatlarimiz bor ekan akalar. Telefon raqamdan qo'yib qo'yamiz, telefon bo'laverasizlar. Bola holatlari yaxshi, bu yoq. Nomer deydi aka. 94 94 303 77 77 91 77 91 ga aloqa chiqaverasiz. Qo'ldangacha o'zlari tanishtirib, bo'ybasitlarini, yetishlarini tashlab berishaveradi Telegram orqali. Barakasini beraversan, olganga ham, sotganga ham. Mana shu yerda ham bor ekan qo'yamiz. Puli qancha ekan aka buni? Puli qancha ekan aka buni? Qancha? 13 million kam bor ekan akalar. Bo'ybastlari 90 ga yaqin. Savdosi qancha bo'lyapti? 12 million savdosi bo'lyapti. Telefon raqam qo'yamizmi aka? Telefon raqam? Telefon raqam qo'yishni aka. Harakat beraversin. Mana shu yerda ham olavar odamimiz bor ekan. Puli qancha ekan hoji buva? 14 million kami bor ekan akalar. 14 million kami bor ekan. Savdosi qancha bo'ldi? Savdosi qancha bo'lyapti hoji buva? Savdosi 12,5 savdosi bo'lyapti. 12,5 savdosi bo'lyapti ekan akalar. Hoji Arason. Telefon raqam qo'yamizmi? Ayting nomerni. 94 94 276 276 71 67. 71 67 aloqa chiqaverasizlar akalar. Barakasini beraversin. Endi baydan yoshlaridan bor. Puli qancha ekan buni? 12. Xunajimmi? Xunajim. 12 million kam bor ekan. Bunisichi? 16 million kam. Savdosi qancha bo'ldi mana shuni? Puli qancha? Bozor qancha qildi? 14,5 savdosi bo'lyapti. 14,5 savdosi bo'lyapti ekan akalar. Qo'ymaslari 90, periska 80. Chiqib qoladi. Unisi qurajin aka. Mana shu qurajin sudasi qancha bo'ldi? 10,5. 10,5, 10,5 sudasi bo'lyapti. Telefon raqam qo'yamizmi? Telefon raqamlarni qo'yib qo'yamiz, aloqaga chiqaverasizlar. Nomerni ayting. 94 951 50 00. 50 00 ga aloqaga chiqaverasizlar. Markaz beraverasiz. Puli qanchaga aka? 17 million kam bor. Bo'ybaslari 1 metr bo'ylaridan chiqadi. Sudasi qancha bo'ldi? 12,5 sudasi bo'ldi. 4 oylik. 4 oylik buzoncha ekan. Dehqonmiz aka? Dehqonchilik aka. Telefon raqamlarini qo'yib chiqaverasizlar. Yemadimi? Yemar ekan. Nomerni ayting aka. 97. 97 lar 641 641 14 41. 14 41 ga aloqaga chiqaverasizlar. Mana gaz degan yosh buqalarimizni birinchi o'rindan afzalini qilamiz. Ichida ham hozirgina kichinasidan bor ekan. Buni afzalini qildi. Tagi seyrobchilar. Bu qanchadan aka bular? O'chmish megadan narsa. Qaysi komanda bu? Spoilers kanali aka. Spoilers kanali. Qanchadan ekan? Puli qancha ekan mana shunisi? 17,5 kam bor aka. 17,5 kam bor aka. Kelar mana shu. Jamoa. Qochib turadi. Toza shved. Toza shved. Qancha deymiz? 100 tala xonani tekshirib olish. Og'ri qancha qilib berasiz? Og'ri 17 ga vodiy bo'lib yetkazib beramiz. 17 million. Qo'qonlaricha aka bular. 1 2 3 Uchta. To'rttasi. To'rttasi. Bir joyga 13,5 dan ayrini qilib beramiz. 13,5 dan ayir kam bor. Barakasi bo'lsin. Bularnichi? 1 Bolosini 2 3 17 dan ayir kamini qilib beramiz. 17 milliondan Uchalasi bir joyga. Qaysi? 17 ozgina. 16 dan ketaversa bular. Ha? 16 dan. Yo'q, 16 dan ozgina chiqmay qoladi. 16 dan ketaversa aka bular. Meni obunachilarim chiroyli gapiring. Obunachilarimiz. Ha. Laykni bosib obuna bo'lgan bo'lsa, komment chiroyli yozsin, bo'ldi, siz obunachilarimizga beramiz. 16 dan ketaveradi. Va'da Bir beradi. joyga omad. Bir joyga. Yakkalab olishga tafovudi bor. Barakasi beraversin akalar, aloqaga chiqaverasizlar. Qo'ldan kelsa arzon bo'ldi. Qo'ybaslar nechidan chiqadi bularda? Qo'ybaslari. 1 1 metr bilasizlar, ha? 1 pinisdan. Bularchi, bular. Puli qancha? Ikkalasini bir joyga 12 million so'mdan ayir kamini qilib beramiz. 12 million ayir kam bor. Qo'ybaslar nechidan chiqadi? 24 millionga, ha? Qo'ybaslar nechidan chiqadi? 90. 90 bilasizlarini, ha? Barakasi beraversin. Barakasi bersin akalar. Aloqaga chiqaverasizlar, qo'ldan kelsa arzon qilib beraman. Nomerni ayting aka. 88 lar. 88 lar. 626 626 85 85. 85 85 ga aloqaga chiqaverasiz. Yana bitta bor nomer 94 lar. 94 lar. 331 331 20 85. Aloqaga chiqaverasizlar. 24 soat ishlaydi. Barakasi beraversa bolam bor. Bittadan like bosib turasizlar akalar, podдержка qilib, qo'ldan kelgancha ma'lumotlarni berib o'tamiz. Mana. Ba'da ikkala boshlarni ham qadar ko'rsatib o'tamiz. Aka like bosib turibsiz. Barakasi beraversa. Mana janjallar ham o'tadi. O'yga bor, Ashraf, o'yga. Ha, jonim sog' bo'linglar. Puli qancha? 15 million kam bor. Sodasi qancha bo'lyapti? 13,5 sodasi bo'lyapti ekan. Mevasilar 85 plyuslaridan chiqib qoladi. Ha, jonim sog'. Nomer qo'yamizmi? Nomer qo'yilmasa ekan akalar. Barakasi bersin. Endi sekin yirib qilamiz, o'tyapmiz. Qancha ekan pul aka? 16,5 dan kam bormi? Hozir payda savdolari barakasi bo'ldi. Qaysi biri barakasi bo'ldi? Qaysi ikkitasi? Mana shu ikkalasi barakasi bo'ldimi? Buni ikkalasimi? Qancha bo'ldi aka? 26,5. 26,5. 26,5 barakasi bo'ldi akalar. Mevasilar 1.5 plyuslardan chiqib qoladi. Barakasi bersin. Puli qancha aka buni? 16 kam. 16 million kam bor. 16 million kam. 14,5 qilyapti. 14,5 sodasi bo'lyapti. Mevasilar 1.5 plyuslaridan chiqib qoladi. Bular 1.5 plyuslardan chiqib qoladi. Barakasi beraversin. Necha baraka bo'lgan jeridan kech qoldik-da. Uka, bular ikkalasi qancha bular? 26,5. 14dan? Pul ko'rsatib o'tdim. 14dan kam bor. Oxiri qanchaga berasan ikkalasi? Bu ikkalasi. 12mi? Ha. Uni 13,5 qilyapti. Uni 13 qil. 13,5 13. So'rasi. Adden. Akalar, telefon raqamlarini qo'yib qo'yamiz, telefon qilaverasizlar. 94 lar 066 066 50 29. Aloqa chiqib ko'rasizlar, xohlasa. Mashina o'tildi. Qancha barakasidan kech qoldi. Qancha ekan bular? Pullari qancha? 16 dan dedingizmi? 16,5 dan kam bor ekan. Bo'ybaslari, 1.10 plyuslaridan chiqadi jonivorlarimizni. Holatlarini ko'rib turibsiz, har bittasi yelkada. Savdolari qancha bo'lyapti ikkalasi? Ikkalasi 15 dan berishdi. 15 dan savdosi bo'lyapti. Ular ikkalasichi? Bittasi sotildi aka. Qaysi biri sotildi? Mana bittasi. Qancha sotildi mana shu aka? 16 millionga sotildi. 16 millionga sotilibdi akalar, 1.10 plyuslar. Barakasi bersin mana akalar. Qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar, telefon raqamlarini qo'yib qo'yamiz, telefon qilaverasizlar. Nomerda ayting uka. 50 lar. Hop. 724 03 33. Telefon qilaverasizlar akalar. Ularga arzon qilib beraveradi. Mayda ham savdolar bo'lyapti aka. Pullari qanchadan aka bo'ladi? Sizdanmi? Ha, ko'ring. Qanchadan aka bo'ladi? 16,5 aka. 16,5 dan kam bor. Shved borada ham bor ekan, akalar. Jonim sog' bo'lsin. Bo'yvaslari 1.10 plyusdan 1.15 plyusgacha buqalarimiz bor ekan, akalar. 16,5 dan mana 1, 2, 3tasi. Uchtasi. Bir Buni ikkalasi. 20 kam bor. Uchtasichi? Buni ham 16,5 kam bor, ustidan bor. Buni ikkalasi 20 dan kam bor. 20 dan kam bor ekan. Akalar, mana shu ikkalasi shved baroda. Bu shved barodamiz o'zi kuchli narsada aka, o'zi aslida. Ikkalasi kami bor. Savdosi qancha bo'lyapti ikkalasi? 18 dan berishyapti. Molini o'zi bo'lsa 20 dan pastga bitmaydi. 20 dan pastda bitmaydi. O'zi bo'ladi. 20 dan pastda bitmas ekan Jup akalar. bo'lsa 20 dan kami bor. Jup bo'lsa 20 dan kam. Zakaz beraversin. Oxiri qancha berasiz mana ularni? 16,5 dan kam bor dedingiz. Yo'q, 16 dan beraman hammasi. 16 dan ketaveradi. Ha. 16 milliondan. 16. O'tib berasizmi telefon qilishsa? Yo'q, yetkazib beraman dostavkasi bilan. O'tish yo'q. Barakasi beraversin akalar. Telefon qilaverasizlar, ishlarni pishirib qo'ydim akalar, telefon qilaverasizlar. Nomerni ayting aka. Nomerimiz 77 261 1787. Aloqalashib. Bunaqa moldan serab. Tagi serib bo'lgan akalar, telefon qilaverasizlar, qo'ldan kelgancha ma'lumotlarni berib o'tdik akalar. Mana yerda ham bor ekan akalar. Ola borib. Puli qancha aka? 14,5 berishyapti. 14,5 savdosi bo'lyapti. Bo'lmaslari 1.10 plyuslarida. Barakasi beraversa. Nomer qo'yamizmi? Pul raqam qo'yish shart emas. Barakasi bersin. Puli qancha ekan aka buni? Puli 20. 20 million kam bor. Savdosi qancha bo'lyapti? 17,5. 17,5. Telefon raqam qo'yamizmi aka? 17,5 savdosi bo'lyapti ekan. Akalar, aloqaga chiqaverasizlar, nomerlarni qo'yib qo'yamiz. Nomerni ayting aka. 154 66 45. Boshqatdan bir chipta chiroyli qo'ying. 154 66 45. 90 lar. 90 lik. Aloqaga chiqaverasizlar akalar. Bog'lar ham. To'qlarimizdan bor. Jonivorimiz boshchisi bo'ladi. Mana siz. Ha, joningiz sog' bo'lsin. Puli qancha ekan mana shuni? 20 million deyapti. 20 million kam bor deyishyapti. Bu baslari 1.5 plyuslardan chiqadimi? Nechadan chiqadi aka? 1 metr. Hop, 1 metr bunaqa tushmaydi. 1.5 dan chiqadi. O'lchamagan. 1.5 plyuslaridan chiqadi akalar. Ularchi aka, bulari qanchadan? 15,5 dan kami bor deyishyapti. Har bittasi bo'ladigan yelkali jonivorlar. Ayniqsa yoqqani mana shisi bo'ldi akalar. Qarang, yelka qiladi. Ko'chatli bilinib turibdi, ajrab har bittasi. Aka, to'rttasini bir yerga tortdim deganga qanchaga berasiz? 16,5. 16,5 dan ketaveradi. Gaz beraversa 16,5 dan ketaveradi deyishyapti. Telefon qilaverasizlar, nomerlarni qo'yib qo'yamiz. Nomerni ayting aka. 97 lik. 230 58 58. Aloqalar chiqaverasizlar aka. Barakasi beraversa olganga ham, sotganga ham. Yemoqchi bolalarga garantiyalari bormi? Necha kun? Necha kun? Bir hafta garantiyalari bor ekan. Dastur xizmatlarimiz bor. Mana yerda mana orzu variantlarimizdan bor ekan. Puli qancha aka? 17 million kam bor ekan aka. Savdosi qancha bo'lyapti? 15 1 15 million 100 ming savdosi bo'lyapti. Barakasini beraversa. Xudo xohlasa yirik qo'lamizga o'tamiz. Sizga ham tanishtirib o'tamiz ma'lumotlarni. Oxiri qanchaga berasiz aka buni? 15,5 bo'lsa ketaveradi. 15,5 bo'lsa ketaverar ekan akalar. Telefon raqamlarini qo'yib qo'yamiz. Nomer qo'yamizmi? To'g'ri, 95lik 004 16 61. Aloqa chiqaverasizlar akalar. Xohlasa kilometr yurishaveradi. Harakatini beraversa. Sekin o'zi yirik buqalarimiz o'tyapti akalar. Hozir paytda savdolar bo'lyapti. 5dan oshib, atrofida. Rohonjon akani o'zlari ma'lumotlarni berib o'tib ketdilar. Shu e'tibor Hoji aka, savdosi qancha bo'lyapti? 16 million 200. 16 million 200 ming berasizmi hoji? 16 million 200 ming savdosi bo'lyapti ekan akalar. Shu e'tibor odam. Yuvaslari bron, yulislaridan. Avvalambor Alloh taolo barakasini beraversin olganga ham, sotganga ham akalar. Mana jonivorimiz. Mana bitta o'ynalab turgan. Qancha ekan puli aka? Puli qancha ekan aka buni? 28 yarimga berasanmi? 29 Hozir bu yerda savdosi bo'lyapti 28 million. 30 million kam bor deyishyapti akalar. Hojijon sog' bo'l, inshaalloh. Eratadigan o'qlarimiz. Bag'da ham tagi serobchilik bor ekan akalar. Qiziqqanlarga aloqalarni telefon raqamlarini qo'yib qo'yamiz, telefon qilaverasizlar, qilamiz. Hozir paytda 28 million savdosi bo'lyapti mana jonivorimiz. Aka sizdanmi? Qancha aka mashina puli? 32 million kam bor. Bu jonivorimizda qarang, yelka holatlarini. Ha jonim sog' bo'l. Qancha qilib berasiz oxiri aka buni? Oxirini endi bozor biladi-da, uka, siz bilan biz. Yo, endi internet tarmog'i oxiri uka bunchaga bo'ladi, dastavkasi bilan deb aytsangiz, endi ag'ini xizmatlari yo'q. Dastavka xizmatlari yo'q. Kelishilgan holda. Dastavka xizmatlarimiz kelishilgan holda ekan akalar. Aka, ularni ma'lumotlarni berib o'tib keting. Qanchadan? Sizdanmi aka bular? Shumi? Nari tarafdan qaysi biri sizdan aka? 6 ta mana shu bilan. Shved bor odamimiz akalar, qarang. Jonim sog' bo'lsin. Oyoq holatlariga ham ahamiyat berib turasiz. Bo'y boyaslari 155 fikslardan chiqib bo'ladi. 6 tasi qanchadan qilib berasiz? 6 tasi bir yerga bo'ladigan bo'lsa, narx-navolar qanchadan deyilyapti? 6 tasi bir yerga bo'lsa 30 dan o'tib beraman. 30 dan kami bor. 30 milliondan kam bor ekan, 30 milliondan o'tib ham beraman deyishyapti akalar. Hozir paytda mana shu olib boradami savdosi bo'lyapti 28,5. Voy, ilojim yo'q. Akalar. Ha, jonon sog' bo'l. Akalar, barakasini beraversin Alloh taolo olganga ham, sotganga ham. Xolos, to'liq ma'lumotlarni berib, bir raqamlarni qo'yib qo'yamiz. Qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar. Dastavka xizmatlarimiz bormi aka bularga? Dastavka xizmatlar. Shu vodiy bo'ylab kelishib qolsa. Vodiy bo'ylab dastavka xizmatlarimiz bor. Albatta kelishilgan holda akalar aloqaga chiqaverasizlar. Nomerni aytamizmi? 94 94 177 177 48 77 ga aloqaga chiqaverasizlar. Qo'ldan kelgancha arzon qilib chiqarib beradi. Barakasi beraversin Alloh taolo olganga ham, sotganga ham. Mana yirik buqamizdan bor ekan. Hozir paytda savdolari bo'lyapti. Savdosi qancha bo'lyapti ekan? 22 uyda ochishgan. O'shadan yuklab kelyapti. Hozir Men chalada mana yuklab yuklab keldik hozir. 22 million. Savdosi bo'lyapti ekan jonivorimiz. Barakasini bersin Alloh taolo. Olganga ham, sotganga. Xudo xohlasa yirik buqalarimiz, yosh buqachalarimiz avzollarni qilib qo'ydik akalar. Qo'ldan kelgancha to'liq ma'lumotlarni berib, batafsil yoritib o'tdik akalar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar va Smulis akkauntiga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Bittadan like bosib, obuna tugmachalarini bosib turish esdan chiqmasin akalar.